3 mart kuni O'zbekistonda islom moliyasi va takaful mavzusiga bag'ishlangan anjuman o'tkazildi. Tadbir tashkilotchisi Apex Insurance sug'urta kompaniyasidir. Unda ishbilarmon doiralar va moliya sektori vakillari ishtirok etishdi. Davlatimiz rahbari O'zbekiston xalqi hamda parlamentga murojaatida islomiy moliyaviy xizmatlarni joriy etish uchun qonunchilik bazasini yaratish vaqti keldi. Bunga Islom taraqqiyot banki va boshqa xalqaro moliya tashkilotlari mutaxassislari jalb qilinadi deya ta'kidlab o'tgan edi. Bugungi kunda Apex Insurance xizmatlari har qachongidan ham dolzarb desak mubolag'a bo'lmaydi. Islomiy moliya va takaful O'zbekistonda deb nomlangan konferensiyaning maqsadi esa bu yo'nalishda amaliy tajriba almashish va islomiy moliyaviy xizmatlar sohasini rivojlantirish, xususan islomiy sug'urta vositalari va mahsulotlarini targ'ib qilishga hissa qo'shadigan ishtirokchilar o'rtasida hamkorlikni mustahkamlashdan iboratdir. Tadbir barcha uchun foydali bo'ldi, xususan tadbir ishtirokchilari o'z navbatida islom moliyaviy xizmatlarini ko'rsatishning huquqiy va tashkiliy mexanizmlari, ularni mamlakat qonunchiligi doirasida amalga oshirishning o'ziga xos xususiyatlari bilan bog'liq masalalar bo'yicha mutaxassislar maslahatlaridan bahra olish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Oldingi yilda yozlarda boshlandi bu proyekt. Islomiy sug'urta o'zi joriy etilishidan sabab O'zbekiston aholisining ko'p qatlami musulmonlardan iborat. Shuning uchun shu musulmonlarni talabini qondirish maqsadida islomiy sug'urta joriy qilindi. Bo'linma sifatida joriy qilindi. Asosiy jihatlari asosan o'zaro jamiyatda ishtirokchilar o'rtasida o'zaro yordamni shakllantirish. Ya'ni o'zaro yordamni, o'zaro ijtimoiy himoyani shakllantirishdan iborat. Bu loyiha ustida 2020-yilning iyun oyidan boshlab ishlar amalga oshirish boshlandi va Alhuda Islom bankchiligi va iqtisodiyoti markazining ko'magida bu loyiha amalga oshirildi. Anjumanda shuningdek tegishli vazirlik va idoralar, xalqaro moliya institutlari, diplomatik korpus va ishbilarmon doiralar vakillari, shuningdek yetakchi banklar, sug'urta, lizing va investitsiya kompaniyalari rahbarlari ham ishtirok etishdi.